hamaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz mana sizlar bilan yigirma ikkinchi darsimizda ham ko'rishib turibmiz va bugungi darsimizning mavzusi raqamlar albatta hozir barchangiz aytishingiz mumkin biz sanashni bilamiz deb lekin ingliz tilida sanash unchalik ham oson emas albatta siz one two three four five six seven eight nine ten shaklida va hatto eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty shakllarida ham sanashni bilasiz ya'ni yigirma raqamigacha ham sanashni bilasiz hatto aminmanki eighty nine seventy two fifty five one hundred one hundred and twenty two two hundred two hundredand fifty five hundred five hundred and seventy fourgacha ham sanashni bilasiz hatto orangizda mana bu raqamni ham ingliz tilida ayta oladiganlar bo'lsa kerak albatta bu thousand thousand Thousand, two thousand five tousand ten thousandn shakllarida thousand. ham sanay olishingizga ishonaman lekin bundan da qiyinroq raqamlar ham bor azizlar keling bugungi videoymizda biz aynan o'shalarni ko'rib chiqamiz keling uch xonali raqamlardan boshlab olamiz demak uch xonali raqamlardan yuqorisi ya'ni 100, hundred, one hundreddan yuqorisi albatta big numbers ya'ni katta raqamlar ya'ni ko'p xonali sonlar qismiga kiradi va mana bu raqamga e'tibor bering bir va biz uni ingliz tilida 112 hundred and shakllarida ishlatishimiz mumkin azizlar lekin hamma holatda ham 112 deb ayta olmaymiz biz 112 deb ya'ni alohida bir o'n shaklida uh, oteldagi xonalar umuman mana shu xonalar raqamlarini uh, aytishimiz uchun ifodalashimiz uh, mumkin mana bu raqamga e'tibor bering 307. 307. ingliz tilida esa biz uni 307 shaklida aytishimiz mumkin 307 shaklida ham ayta olamiz va hattoki telefon raqamlarini oteldagi uh, uh, mehmonxonalardagi <michamol> xonalar khoneler, uh, raqamlarini uh, yoki masalan deylik biror bir mahsulotning uh, seriya raqamlarini ham uh, aytishda threeseven shaklida aytishimiz mumkin azizlar mana bu raqamga e'tibor bering bir ming besh yuz va biz uni one thousand five hundred one thousand one thousand five hundred yoki 1500 shakllarida ishlatishimiz mumkin mana shu 1500 ni narsalar yoki otel xonalarini e, raqamlari uchun e, ishlatishimiz e, mumkin azizlar e, mana shunday raqamlarni aytishda biz ikkiga ajratib ya'ni nechidir yuz e, deyish holatida faqatgina 11 dan 19 gacha aytishimiz mumkin ya'ni masalan uh, 1200 bo'ladigan bo'lsa uh, 1200 yoki 1400 bo'ladigan bo'lsa 1400. 1700 bo'ladigan bo'lsa 1700 shakllarida ishlatsak bo'ladi azizlar endi esa mana bu raqamga e'tibor bering 1205 1205 ikki and five shakllarda ham ayta olamiz 12.05 ko'rinishida uh, atel xonalarini raqami telefon raqamlar uh, va biror bir mahsulotlarning seriya raqamlarini aytayotganda ishlatishimiz mumkin lekin agar bu pul bo'ladigan bo'lsa u holda 1205 shaklida ishlatishimiz shart bo'ladi azizlar mana bu raqamga e'tibor qiling 1863 tthree ayniqsa yillarni ifodalayotganimizda 1863 shaklida ham aytishimiz mumkin 1863. sikty three yuz ming yuz ming qanday aytgan bo'lardingiz one hundred shaklida ham aytishingiz mumkin azizlar va 5 xonali raqamlarga ham e'tibor qarating 57263 demak buni biz ingliz tilida fifty seven thousand two hundred sixty aytishimiz mumkin va mana bu bugungi eng katta raqamimiz 2 million 190 yuz ming uch ingliz tilida esa biz uni 2 million one thousand 382 shaklida ayta olamiz mana <laughs> bu raqamga e'tibor bering 1000 va aynan 1000 dollar ya'ni pulga nisbatan ishlatayotganimizda aynan bu raqamni biz mana shu 1000 dollar deish uchun grant one shakllarida ishlatishimiz mumkin misol uchun 30000 dollar demoqchi bo'lsangiz 30 dollars desangiz ya'ni bu hammasi tushunarli bo'ladi. 30 yuz 500000 500 hundred grant five hundred grant shakllarida ishlatishingiz mumkin azizlar o'ylaymanki ingliz tilidagi qiyin raqamlarni ham aytishni o'rganib oldingiz ana endi izohlarda siz o'zingiz raqamni yozib yoniga uni so'z ko'rinishida yozib ko'ringchi qanchalik yaxshi o'rganib olganingizni tekshiramiz qiyinroq raqamlarni yozishga harakat qiling azizlar men esa sizlar bilan keyingi darsimizda ko'rishaman o'zingizni ehtiyot qiling goodby